4 qavatli yangi qurilgan g'ishtli domni 4-chi qavatidan 200 metr kvadrat maydonga ega juda ham katta kvartira sotuvga qo'yilyapti. Kvartiramiz o'zi mansab, tepalari utib bitil qilingan, o'zlari uchun yashashga tayyorlagan ekanlar. Juda ham chiroyli chiqqan. Buxoroning markazida, Gorgazda joylashgan kvartiramiz. Kafe Bahorga yaqin joyda kirganda mamlaqa chiroyli prixoshkalar qilib qo'ygan ekanlar. Barcha jihozlari qoladi. Xulosalaringiz yana kelib kelishasizlar o'zlari bilan. Bu yoqda juda ham katta studiya qilingan, bu tomondan oshxona qismi, oshxonasini o'zi bir 25 kvadratla chiqadi. Ko'plab uy bekalari, ya'ni ayollar orzu qiladigan oshxonaga ega kvartiramiz. To'liq akrildan kuxuni garniturlar qilingan, mana bu yoqda o'tirib choy ichadigan stol stullari ham bor. 6 ta stulchalarni ham qo'yib beramiz dedilar. Mana bu yoqda varachni stollar qilingan, bu yoqda mana kir mashinalar, dvux kamerali xolodilniklar ko'rib turibsizlar. Tepalariga gipsokartonda juda ham chiroyli ishlov berilgan, uni tepa qismi utib bitil qilingan, derazalar 2 qavat shishali plast derazalardan. Kvartiramiz issiqlik tizimi individual, mana dvux komnatada kotyollarini ko'rib turibsizlar. Mana bu yoqda ham juda ham chiroyli qilib gipsokartonda dekorativlar qilingan, aksessuarlarni qo'ysalaringiz bo'ladi. Bu tomonimizda 12 kishilik stol stullar, hamma yoq aboy qilingan, tepalarigacha pasalovchini aboylar qilganlar, oyoqdagilar laminat. Undan tashqari mana bu tomonda mexki mebellari ham mavjud, gastinli mebellar. Mana bu gastinli mebellarimizni pastki qismi ochilib, bu yog'i ham spalni bo'ladi. Bu yoqda alohida yana konditsioner qo'yilgan. Mana bu ko'rib turganimiz 65 tali LED televizorlar o'rnatilgan ekan, juda ham katta, kesalaringiz guvohi bo'lasizlar. Bu yoqda ham xuddi shunday gipsokartonda ishlov berib nima qilingan ekan. Aksessuar qo'ysa bo'ladigan qilib taxlangan ekan. Bu yoqda esa kvartiramizni juda ham katta maydonga ega yotoqxonasi, ya'ni spalni. Bu yoqdagi jihozlarni ham barchasi agar kelishilsa qolib qo'yib ketaman deyaptilar. Batareyalar o'rnatilgan, panel katta batareyalardan. Xo'p, spalnimizni ichida mana bu nima o'tgan joy bor ekan, kanalizatsiya va suvni turbalarda o'tgan joy bor ekan. Bu yog'ida alohida dushavoy kabina qilsalaringiz bo'ladi, o'zlaringiz uchun taxlasalaringiz bo'ladi. Bitta shunisi yo'q ekan, o'zlaringiz qilib olishlaringiz mumkin. Kvartira juda ham katta. Ayniqsa joylashgan joyi yaxshi joyda joylashgan. Davom etamiz. Endi kvartiramizni detski xonasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda alohida orqada detski xona bilan sanuzullari mavjud. Ichki eshiklar bunaqa juda ham yaxshi MDF eshiklardan o'rnatilgan. Bu yerda kvartiramizni detski xonasi. Bu yerda ham alohida televizor, detski garniturlar, bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkin, dumalari ham bor. Wi-Fi kabellari ham kelgan. Bu yoqda detski tomoni va kvartiramizni sanuzul qismi. Hamma yog'i kafil qilingan, 3D kafillardan foydalanilgan ekan. Tepalariga gipsokarton ishlov berganlar shuni ham. Juda ham katta jacuzzi, vanna, unitaz, rakvina barchasi mavjud. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar.